Do'stlar, instrumentlarni birinchi chetdan qisqa обзор ko'rsatib o'tamiz. Perforator. Отбойный молоток mi bu? Perforator. Necha joul beradi bu? Ular 6 jouldan boshlaydi, 13, 14. Eng arzoni necha so'm? Eng arzon perforatorlarimiz 550 ming so'mdan boshlaydi. 550 mi? Aslida perforator, bular ham perforator aytiladi. Bular 350 mingdan boshlaydi. Bu yerda eng qimmati 600-650 ming so'mgacha. Makita чисто японский mi yo'q? Nima? Yo'q, bu подделка. Подделка Китай. Китай подделка si. Tushunarli. Originali yo'q Makitani. Original endi qimmat bo'lgan. Originali под заказ bilan oldirib beramiz. Necha so'm bo'ladi под заказ? Под заказ bilan 240-250 dollar bo'ladi. Endi bu so'm hisoblaganda 3 million so'm boradi. Lekin original bo'ladi. Ha, original bo'ladi. Hisob, Lekin buni narxi 550 ming. 550. Yashib beradi onang. Yashib beriladi mana. Так, kesindan nima bo'ladi? Запаска nelar? Kesinda ikki dona pika bo'ladi, Так. uch xil бур bo'ladi. Garantiya necha kunda bu? Garantiya заводской defektini 6 oy. 6 oy. Erta misoli bir haftadan keyin ishlamay qolsa necha bo'ladi? Narsa Agar shu 3 kun ichida ishlamay qoladigan bo'lsa, almashtirib beramiz. Bir haftaning ichida, 10 kun ichida orion tarafdan bir брак, defekt chiqadigan bo'lsa, uni bartaraf etib ustaxonaga o'tirib beramiz. Servisiniz bor. Servisimiz bor. Tushunarli. Так. Endi do'stlar, har xil sinov bor ekan. Eng ходовой qaysi ketib turibdi hozir? Спрос. Eng ходовой спрос ketib turganlari, masalan, Polvon ketib turibdi. Так. Kronni firmasi ham ketadi, чисто original Kron. Keyin EPA ketadi, Pit. Endi bu ketishini sababi bor. Masalan, har usta o'zini ishlatgan instrumentini oladi, iloji boricha avvaldan ishlatganini и yanındaki ustasi nima ishlatib bergan bo'lsa, shuni talab etib keladi. Shuning uchun bunday assortimentimiz ko'p. Masalan, shu mana 60 xildan ziyod perforator turibdi shu sababdan ham. Bo'lmasa hammasi bir xil vazifani bajaradi, lekin u klientni dididan kelib chiqib assortiment etib qo'yibmiz. O'zini вкус ina qarab ishlataveradi. Вкус ina qarab ishlatish uchun assortiment qo'yibmiz. Tushunarli. Так, shundan keyin bu yerda уровень lar nechadan boshlanadi bir? Lazerli уровень lar 300 ming so'mdan boshlaydi. Eng arzoni. Ava. Endi bundaydan keyslarimiz bor aynan. Bu diod originalmi yo nima? Bular подделка narsa. Ha, подделка. Подделка, lekin komplektatsiyasida hamma narsasi bor. Ikki Чемодан. Akkumulyator, чемодан, набор, hamma o'zi bor komplektatsiyasida. Necha so'm bu Crown? Bu 550 ming so'm chiqib turibdi hozirgi kunda. Yashib berasiz. Yashtirib beriladi. Uni nesiya kredit olmasa bo'lamizda yo quruq naqd nima? Nesiya, kredit hamma joyga chiqadi. Bor. Bank kredit ham beradi. Pasport kerak ekan. Pasport, plastik kartochka kerak. Так, tushunarli. Shundan keyin buni пылесос lar ham bor ekan. Промышленный mi deymizlar buni? Bular промышленный. Yo'q. Строительный deb aytamiz. Nechadan boshlanadi? Строительный larimiz 650 ming so'mdan boshlaydi. 3,5 million so'mgacha. Ha, do'stlar. Chelakli bu yangi hisoblanadi. Avval litri motoridan qarab hisoblanadi. Ne do'stlar. Birinchi yerdan boramiz. Bu bizada generator o'shidan. Generator, движок lar. Движок. Ya бесшумный bu. Bu бесшумный variantimiz hozir. Benzinda бесшумный ishlaydi. 220 chiqarib beradi. 220 chiqarib beradi, российский firmaniki. Nima qo'ysa bo'ladi? Televizor, холодильник. 2 kilovat tokacha ishlatadi. Televizor, холодильник, uyni освещение sini полный ishlatib beradi. Necha kilo chiqadi bu? O yengil ekan. Yengil, удобный. Neredir dachaga, dam olishlar ham olib ketsa bo'ladi, pikniklar olib ketsa bo'ladi. Объем benzini 10 litr bo'ladi. Расход i 0,300 gram. Satinami? Bir satini. 300 gram benzinga. Misol. Zo'r ishlagan. Mana knopkani bossangiz, yoqdingiz, bo'ldi, ketdi. Ha, start stopda yanadi. Bir donang Ha, uyga. Chiqish выход i bir bo'ladi. Abanda ham уже тройник Biraz ketadi. Уже тройник taqsangiz bo'ldi, тройник ka kelib hamma joyingizni taqaverasiz. Kerak vash lekin bang. Uy uchun dim hozirgi momentda kerak narsa. Pulni olib o'ting, necha dedingiz? Bu 4 million so'm chiqadi ekan. 4 million. Yashab berasan? Yashtirib beramiz. Tushunarli. Hozircha bir variant bossang, shunday. Бесшумный ni bir varianti bor, lekin generatorlarimiz dim ko'p assortiment. Bular nechada? Bular 3 million 800, 3 million 500, 6,5 million. Ketaveradi. Bu ketaveradi. Kilovati, vatına qarab. Bu мойка o'xshaydi bang. Bular karchera. Мойка. Eng arzoni, eng qimmati? Bizada eng arzoni bular aynan 650 ming so'm. Eng qimmat мойка larimiz endi ular 12 million so'mgacha. 140 bar давление beradiganlarimiz hamyonbop narsa 1 million 300 ming so'm chiqadi. Yashang. Ava, komplekt shlankalari, пена pistoletlari komplekt ichida bor, hamma o'zi. Hisob. Garantiyasi 6 oy. Bular Kompressor. Eng kattasi necha so'm? Bizada eng katta kompressorlarimiz 9 million so'm. 9. Eng arzoni bu yerda? Eng arzon kompressorlarimiz arenda. Ha, arenda ekan. Bular 3 million, 3,5 milliondan boshlaydi, 9 milliondan boradi. Hisoblanadi, do'stlar. Ishchilar ko'p ishlatar bilan. Buni eshik, zina, MDF bilan ishidon ustalar ko'p ishlatadi. Funksiyasini qarab pul ham o'zgaraveradi. Bularning funksiyasi motori kilovattidan qarab o'zgaradi. Masalan, bulardan 40 santimetrgacha kesishga mo'ljallangan narsa. Bular 35 ga mo'ljallangan. И motor ham kichkina bo'ladi, uni motori katta bo'ladi. Eng arzoni, eng qimmati aytib o'tsak. Buni eng arzoni 900 ming so'm, eng qimmati 3,5 million so'm. 3,5. Bu bir katta ekan, ikkisi. Bu biri ko'p. Buni bu yon tarafda turibdi основной lari. Yuqorida сварочный apparatlar. Сварочный apparatlarimiz ham 650 ming so'mdan boshlaydi. 1 million 800 ming so'mgacha eng qimmat сварочный. Tushunarli. Tokni o'rnatmaymi biroq? Bular hammasi invertorli. Hozirgi сварка apparatlarning hammasi invertor. Past tokda ishlaydi. Tok o'ynab beradi. Ajoyib. Kerak besh. Xo'jalikda. O'zim ham qiziqaman bunga. Сварочный apparatlar, o'rtoqlaring. Yelka tashlab ketaverasiz bundan. Ha, to'g'ri, yelka osib ishlab yuraveradi. Ne? Hisob. Ko'ringlar, do'stlar, kelaverasiz. Mana bu kichkinagina ham bor ekan, nima deydi bu? Bular мрамор chlanka. Ha, мрамор. Пшёнка bular. Мрамор, granit, dosh kesish uchun mo'ljallangan narsa. Kafe. Jazm bular apparatlarimiz. Bular 350-400 ming so'mdan boshlaydi. Gashib beradi u. Так, shundan keyin mana bizada instrumentlar. O, бензопила. Вам kerakli vash. Bu российский бензопила larimiz. Bu deyilgan narsalar hammasi российский firmani vajlari, number one firmaniki. Buni основной Xorazmda dilerimiz number one firmani. Viloyatlarda, rayonlarda, tumanlarda ham do'konlarimiz bor. O'zimiz ta'minlab beramiz. Stenslarni hamma joyi bilan. Сварочный apparat. Ko'p ishlataman shuni vash. Necha so'm bu? Bular 450 ming so'm. 450. Variantlar bor ekan, 2-3 bor ekan. Assortimenti bor. Tushunarli. Number one. O, ya bundan o'xshaydi, bang, avto texda ishlatiladi u. Bu 3D развал Misol firmani. Установка si ham komplektni ichiga kirgan bo'ladi. Установочный narxi ham, buni narxi 60 million so'm. Shuni 60. ichida установка, toza прошивка urilib, joyina qistirib beradi. Taxlab berasiz. Под ключ. Под ключ, hamma monitor, sanitor hamma joy bo'ladi. Tushunarli. Yana nechuk qiziqarli vajda bosizda, брат. Endi biza do'konimizda har vaqtdan birga ketib turamizda. Yuz o'ynayapti. Instrumentlar g'ijir-mijir. Qiziqarli narsa ko'p. Ava. Do'konimizda ishlasangiz, bir dona vajdan hisoblasangiz, 8500 dona narsa bor. Assortiment. Bir-birini o'xshamagan narsalardan. Buni aytib qo'ymaydi ekan, bir video tushirib. Лучше gen yaxshi ekanda do'koni, to'g'rimi? Так. U ulla стройка lar, ustalarimiz ham bor, buni oladi uni. Necha so'mdan boshlanadi bu? Bular 1 million 400 ming so'mdan boshlaydi, 2 million 300 ming so'mgacha. Mana, do'stlar. Ключ набор nang. Ключ набор larimiz 750-800 ming so'mdan boshlaydi, 3,5 million so'mgacha bor. Mana, do'stlar. Shundan keyin media чудо, ruletka deysanmi, отвертка, uninglar ham bor ekan. Набор lar. Buram bor ekan, do'stlar. Hisob kachla deysanmi? Shku bu instrumentlar. Instrument deb girgan odamlar bitadi. Ana. Instrument deb do'konga girsa, shu o'zini ko'nglidagidek, talabidagidek narsani olib biladi. Gashtirib berasiz. Xudo xohlasa. Ya beton netadan o'xshaydi bang. Olmos. Har xil diametr, алмазный disk. Gap bo'lishi mumkin emas. Bular основной yog'och uchun mo'ljallangan. Disklar. Ha, stanokka qo'yiladi. Stanokka qo'yiladi. Yap ko'rgan торцовка laringizdan qo'yiladi, uni variantlari bular. Hisob. Stanokni o'zi o'xshaydi bang. Ha, bular stanok. Taxtami yo мрамор kesam? Bu yo'q, taxtaga mo'ljallangan. Основной мелкий ishlatadigan ustalar uchun chiqqan narsa bu. Крупный emas. Крупный emas, lekin mayda detaldan va tuzatadigan ustalarimiz bor bizani. Ava. Свининный narsalarni tuzatadilar, mayda detallardan, yog'och. Kreslomi, Ava, shunday vazlarni tuzatadigan ustalarimiz uchun chiqqan narsa. 3,5 milliondan 6,5 milliongacha bor bu. 220 deyishmi yo 220. Домашний Ava. tokda. Bom shu 220. Bor shu vazlar. Buklab olib ketaveradi unda mashina. Упаковка bo'ladi o'zi. Kichkina bo'lib turadi. Kichkinagina bo'lib, chanadan bo'lib, и tenda balondan bayla o'zi tortib kelashga payda ketaveradi. Hisob, мобильный, да? Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda ham шуруповёрт lar bor ekan, do'stlar. Har xil firmasini. Ha, шуруповёрт larimiz ham bor. Шуруповёрт larimiz hozir данный момент da скидка ga tushib turgan шуруповёрт larimiz ham bor endi. Bu toklu bayim masalan, ya'ni batareya zaryadlar. Bu hammasi batareya. Endi скидка ga tushib turgan шуруповёрт larimiz. Chizim shu. Qarang, bo'sh 48 volt, demir patron, blok funksiyasi bor. 5 щёточный, suvdan ishlatib beramiz. Narxi 200 ming so'm. Hisob. Komplektida 2 batareya, зарядчик, кейс i bor. 200 ming. 200 ming so'm. 200 dan o'ynatib berasiz. 200 ming Скидка so'm berasiz. Скидка qilib qo'yibmiz. Ha, bitari 200 ming so'm bahosang. aytib qo'yibmiz, ha. Makita Devoltlarni shundaymi? Makita Devolt bo'sh, narxi bir xil ustida. 200. 200 ming so'm. Ha, do'stlar. Buni ikki o'yinlar yaqqani saylab olaveradi o'zi uchun. Yigirmanchi buni endi. Buni 26. 26. Hammasi 26. Toza partiya. Garantiya berasizmi akkumulyatorga? Buni akkumulyatorini 1 oy, motorina 3 oy garantiya beramiz. Suvdan ishlaydi dedingiz, suvdan? Hozir ishini suvda qilsam ham ishlaydi. Qo'shing. Точно ishlaydi, suvda ham ishlaydi, 200 ming so'm. Ha, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi, do'stlar, лобзик lar ham bor ekan. Taxta bo'yicha. Bu tokli, hang, batareyasi ham. Hammasi tokli, batareyalarimiz ham bor. Kerak batareyalar bor, variantlarimiz. Tok yo'q yerda ishlatib biladilar полностью. Endi, do'stlar, nima bo'lsam ya, qisqa qilib ko'rsatdik. Ko'ringlar, do'stlar. Necha kvadratda joylashgan bu do'koningiz? 400. Hamma yer parch, instrument, hang. Instrumentdan taraf. Telefon nomeringizni aytib bering, mabodo. 91lik 434 44 88. Uraverasiz. Savollaringiz bo'lsa, ya. Telefon urib, Telegramda tashlab beradi. Onlayn aytib ham доставка etasizmi? Доставка miz o'sha Urganch, Xiva, Xonqa, Bog'ot, Yangiariq, farqi yo'q, доставка etib beramiz. Ha, do'stlar. Urganch Go'llan yo'lida joylashgan Amudaryo instrument. Shundaymi, axir? Tamam. Kelaverasiz, брат lar. Telefon nomerini ham hozir bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ne? Laykadan chiqmasin, do'stlar. Пока.